Mehmonimiz kelgan. Tayyormisiz? Tayyorman. 3 2 4. Boshqatdan boshlaymiz, uzr. Mehmonimiz kelgan. Qayerdan keldingiz? Zelixadan. Zelixadan mehmonimiz kelgan. Tayyormisiz? Tayyorman. 3 2 1 boshlandi. Hurmatli kuzatuvchilar, qiziq o'yinimiz boshlandi. Bizda super challenge. Kim 12 dona pechenini bir daqiqada yeb tugatsa, 200 ming so'm mukofot beramiz. Eng zo'ri qatnashish bepul. Faqat to'rttagina shart bor xolos. Obuna bo'lasiz, like bosasiz, komment yozasiz va jonli efirda ulanasiz. Va bu xabarni kimga jo'natasiz? Hurmatli kuzatuvchilar, hozir mana hozir hali mehmonimiz hozir qaqshatib yeb yeb ko'rsatyapti. Ha? Ha, nima bo'lyapti? Ha, bo'lmadimi? Lekin vaqtimiz bor lekin hali. Bundan tashqari qarang, hozir mana bu turdagi hozir galinani olib kelib qo'yganmiz. Hozirgi kunda ko'pchilik so'rayapti, talab ko'p bo'lyapti. Nima bo'ldi? O'yin tugadimi? Vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi siz bo'lishingiz mumkin. Biz sizlarni albatta kutamiz. Like va подписка unutmaymiz sizlardan. Sog' bo'linglar.